Chiqish boshlandi, xudo xohlasa. Chiqishyapti navbatda, hammalari mana chiqishib kelyapti, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hobirjon, kelyapsizlarmi? Assalomu hojalar, kelyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Hoji akamlar kelyapti mana. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Kelyapsizlarmi? Charchadyapmi? Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Qiynalmadinglarmi? Kelyapsizlarmi? Yuraveringlar, kelaveringlar. Kelyapsizlarmi? Kutib olasizmi? Ha, xo'sh aka, to'planamiz, ha, hozir bo'ldi. O'nni qo'yasiz. Yo'q, hozir to'planamiz ho'y aka. Assalomu alaykum. Hojilar, kelyapsizmi? Kalaskalaringizgacha kelgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Hojilar, yaxshimisizlar? Yur, yuravering. Ha, shu o'shaga to'planamiz, ha? Assalomu alaykum. Hojilar, kelyapsizlarmi? Qiynalmasdan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hoji aka. Assalomu alaykum. Muborak bo'lsin. Salomat bo'lsinlar. Alloh salomat qilsin. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muborak bo'lsin. Aka, qiynalmay kelyapsizlar. Salomat bo'lsinlar. Assalomu alaykum. Yuringlar. Hojana, kelyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Qiynalmay kelyapsizlarmi? Rahmat, salomat bo'lsinlar. Kelyapsizlarmi? Shu yerga to'planamiz, hozir keyin avtobusga chiqib ketamiz. Yuravering. Aka. Charchamay yuribsizmi? Rahmat, xudoga. Opa, kelyapsizlarmi? Muborak bo'lsin. Hoji kelyapsizlarmi? Rahmat. Hoji opa, yaxshimisiz? Rahmat, tuzingmisizlar? Mana. Kelishdi Zokirjon mana. Hojona ham, Hojada ham keldi, xudo xolasa. Endi meni nimamda bular, xudo xolasa. 14 kun bilamiz.